자, 그 다음 부분은요. keyingi qismi esa 이제 계정 과목 유형을 해볼 건데 demak hisob predmet nomlari haqida kelyapti, turlari haqida. 우선 우리가 계정 과목을 언제 배웠냐면 Sizlarni bilan demak hisob nomlarini qachon o'rganganmiz? 저번 학기 때 O'tgan semestrda edi. 회계원리 수업 시간에 Buxgalteriya tamoyillar darsimizda 배웠습니다. o'rgangan edik bularni. 그때는 이 계정 과목 이름을 딱 보면서 Biz o'sha paytda bu hisob nomlarining nomini ko'rgan holda 이 계정 과목은 언제 쓰는 계정 과목이냐 이런 걸 bu 배웠었죠. hisob nomlarini qachon ishlatiladi bu narsalarni ko'rgan edik. 자, 이제 그런 것들뿐만 아니라 이제 문제를 풀면서 Ana endi undan tashqari savollarni bajarayotgan paytimizda 계정 과목들의 특징들을 한번 봅시다. hisob nomlarining xususiyatlarini ham ko'rib chiqamiz. 자, 문제를 바로 풀면서 이야기하겠습니다. Savollarni bajarib tushuntirib ketamiz bir yo'la. 1번입니다. Birinchi savol. 먼저 1번 보시면 현금과 부족 계정, Birinchi hisobnomamiz naqd pul yetishmasligi 인출금, va yechilgan pul, 가지급금, oldindan to'lov, 가수급. noma'lum qiymat. 이거 우리 분기할 때 다 나왔었던 계정 과목들. Sizlar bilan jurnalga kelgan paytimizda hammasi chiqqandi, bular paydo bo'lgandi. 얘네들의 공통점은 뭐냐? Ularning umumiylik jihati nimada? 우선은 답부터 알려드릴게요. Javoblardan ko'ramiz. 1번이 답인데 Birinchimiz javob bo'lyapti. 보시다시피 일시적 가계정이라 돼 있죠. Bu yerda aytilganidek vaqtinchalik hisoblar deb aytilyapti. 이 말은 뭐 다른 말로 하면 임시 계정이라고도 하는데 Boshqacha qilib aytganimizda vaqtincha hisoblar deb aytsak ham bo'ladi. 한글로는 일시적 가계정이라는 단어를 쓰셔도 되고요. Kalishasiga demak ishchijoq kakijong 밑에 yoki bo'lsa 보시면 임시 계정이라고 yoki imshi kejong deb pastda ham kelyapti, vaqtinchalik hisoblar deb. 이건 이렇게 네. 되네요. 그래서 요 단어 일단 용어부터 좀 기억하세요. Ikkala mana shu terminlarni yodlab olamiz. 그래서 임시 계정, Imshi kejong deb aytilyapti, vaqtinchalik hisob. 임시 계정에 대해서 잠깐 설명을 좀 드릴게요. Va bular haqida ozgina gaplashamiz. 네, 임시 계정에 대해서 이야기를 드립니다. Vaqtincha hisoblar to'g'risida gaplashyapmiz. 자, 임시 계정이란 말은요. Vaqtinchalik hisoblar degani 올해에만 쓸 수 있는 계정이다. faqat shu yilgina foydalanish mumkin bo'lgan hisoblar bo'ladi. 이 계정은 그 다음 연도로 넘어갈 수 없다. Bu hisoblar keyingi yilda ro'yxatda paydo bo'lmaydi. 그 부분을 먼저 기억하셔야 돼요. Mana shu qismini avval eslab qolishimiz kerak bo'ladi. 그래서 가장 대표적인 임시 계정은 Demak, eng ko'p namoyon bo'ladigan hisobnomlari, vaqtinchalik hisobnomlari 손익계산서 계정입니다. daromad to'g'risidagi hisobot. 손익계산서 계정에 뭐 있었죠? Daromad to'g'risidagi hisobotda nimalar bor edi? 수익, Daromad, 비용. xarajat. 그러니까 이 계정들은 올해에만 딱 쓰고 Bu hisoblar demak faqatgina bu yilda ishlatiladi, 그 다음 연도로 넘어가지 않습니다. kelasi yilga o'tmaydi. 예를 들어 볼게요. Misol uchun aytadigan bo'lsak, 여러분이 올해 1월 1일부터 사업을 시작합니다. siz aytaylik bu yil 1-yanvardan boshlab biznes boshladingiz. 솜쌀을 이제 팔 거예요. Aytaylik somsa sotdingiz. 자, 솜쌀을 1년 동안 쭉 팔았어요. 1 yil davomida somsa sotdingiz, polni. 그러면 1년 동안 총 얼마의 수익이 생겼는지 알 수 있겠죠. Va biz 1 yil davomida qancha daromad qilganligimizni hisoblashimiz mumkin bo'ladi. 그 손익계산서에 쓰고 Ana o'shani daromad to'g'risida hisobotga yozamiz. 비용도 얼마가 발생됐는지 나오겠죠. Va qancha xarajat qilganimiz ham paydo bo'ladi. 그것도 손익계산서에 쓰고 Uni ham daromad to'g'risida hisobotga yozamiz. 그렇게 하면 이익이 계산되겠죠. Va u yerda demak foydani ko'ramiz. 자, 그러고 그 다음 해로 넘어갑니다. Va ana o'sha kelasiga o'tadi. 자, 여러분 새로운 해가 되면 Agar hisobni to'g'ri bo'lgan bo'lsa, 수익과 비용은 이제 0이 되겠죠. demak daromadi bilan demak xarajatimiz bir xil 0 bo'lib ketadi. 다시 말해서 0에서부터 다시 새로운 1년을 시작하는 거잖아요. Bu degani demak yangi yil 0 bilan yangi yilni boshlaymiz. 그러니까 그 다음 해로 못 넘어간다는 표현이 바로 이런 말인 거예요. Va bu narsa demak avvalgi yilgi hisoblarimiz keyingi yilga o'tmaydi degan ma'noni anglatadi. 이런 것들이 임시 계정이라 합니다. Mana shularni vaqtinchalik hisob deb ataladi. 자, 그럼 재무상태표 계정 중에서 Ana endi moliyaviy holat to'g'risidagi hisobotda 임시 계정이 있을까? vaqtinchalik hisobnomalar bo'ladimi?
그게 방금 1번 문제에 나왔던 계정들이에요. va xuddi ana shular hozirgina biz sizlardan to'xtalib o'tgan birinchi savoldagi nomlar bo'ladi. 자, 기본적으로 Odatda ko'proq 재무상태표에 있는 계정들은 demak moliyaviy holat to'g'risidagi hisobotdagi hisoblar 이제 12월 31일에 우리 회사에 예를 들어 자산이 하나 있어요. aytaylik 31 dekabrda bizda qandaydir aktiv bo'ladigan bo'lsa, 건물을 예를 들어 볼게요. aytaylik binoni aytadigan bo'lsak 이게 내년 1월 1일이 된다고 해서 va kelasi yil 1-yanvar bo'lgan holatda 건물이 사라지는 거 아니죠. binoimiz yo'qolib ketmaydi 그래서 이게 이 계정 감옥의 금액은 그대로 넘어가는 거죠. va ana o'sha demak hisobnomamiz to'g'ridan to'g'ri o'tadi keyingi yilga. 그래서 이런 건물은 임시 계정이 아닌 거예요. Demak, bunimiz binoimiz vaqtinchalik hisobnoma emas. 이게 이제 재무상태표 계정들의 특징인데 Bu demak moliyaviy holat to'g'risidagi hisobotlardagi hisobnomalarning o'ziga xos xususiyati hisoblanadi. 근데 재무상태표 계정 중에서 못 넘어가는 게 있다는 거죠. Lekin moliyaviy holat to'g'risidagi hisobotda ham kelasi yilga o'tmaydigan hisobnomalarimiz bor deb aytdik. 임시로 쓰기 때문에. Ya'ni vaqtinchalik ishlatamiz. 이제 그러한 계정 과목이 바로 Mana shu aytib o'tilgan vaqtinchalik hisoblar 납풀 여기 현금 가부족이랑 naqd yetishmasligi, 그다음에 인출금, yechilgan pul, 가지급, oldindan to'lov 가수급. va noma'lum qiymat bo'ladi. 그래서 이런 계정들은 우리가 분기할 때 제가 알려드렸습니다. Va biz bularni qanday yo'nalishini aytib o'tganmiz. 그래서 이제 임시 계정이 뭔지에 대한 의미를 지금 파악하십시오. Hozircha sizlar bularni demak vaqtinchalik hisob deganligini tushunib olinglar. 제가 2번 문제 바로 풀어보세요. Ikkinchi savolni bajarib ko'ramiz endi o'zimiz. 자, 2번 문제. Ikkinchi savol. 보시다시피 이것도 임시 계정으로 기말 재무상태 표시되지 않는 것이라 되어 있죠. Ana endi bu yerda aytilyapti, xuddi ko'rib turganlaridek vaqtincha hisoblanib, yil oxirida moliyaviy holat to'g'risida hisobotga kiritilmaydi, ko'rsatilmaydi deyapti. 여러분 우선 임시 계정 4가지를 암기한다 생각하세요. Aytaylik, 4ta vaqtincha hisobnomani yodlab oldik. 여기 보면은 현금 가부족, Demak, naqd pul yetishmasligi, 인출금, yechilgan pul, 가지급금, oldindan to'lov 가수급. va noma'lum qiymat bo'lyapti. 일단 여러분들이 지금 배우는 수준에서는 Biz hozir yodlab olgan darajamizda 재무상태표 계정 중에서 임시 계정인 게 딱 4개만 있다. moliyaviy holat to'g'risida hisobotda demak vaqtinchalik hisoblar 4ta deb olamiz. 그렇게 암기하고 갑시다. Ana shu usulda yodlab olamiz. 그런 다음에 Va undan keyin 2번 문제를 푸십시오. ikkinchi savolni bajarib ko'ramiz. 그래서 2번 문제 답은요. Ikkinchi savolning javobi esa 3번이죠. 3 bo'lyapti. 이런 식으로 4개만 외워두시면 문제 다 풀 수 있습니다. 4tani yodlab olib, javobni topishimiz mumkin bo'lyapti. 자, 이제 3번 문제 갑니다. 3-chi savolga o'tamiz. 문제를 잘 읽어보시면 Savolni yaxshilab o'qib ko'ramiz. 결산 이후에도 Demak, quyida hisobnomalar qaysi biri hisobot davri oxiridan so'ng, 차기로 2월 demak, keyingi yil davriga, 다음 연도로 넘길 수 있다 이 말이잖아요. keyingi davrga o'tadi degan ma'noni anglatyapti. 여러분 이런 계정 과목은요. Mana shu demak hisobnomalari 기본적으로 재무상태표 계정입니다. moliyaviy holat to'g'risida hisobotni hisoblab nomlari bo'ladi. 아까 제가 건물을 예를 들면서 Sizlar 말씀드렸죠. bilan sal avval binoni misol keltirib o'tgandik. 그러니까 여기 밑에 1, 2, 3, 4번에서 1, 2, 3, 4ning orasidan 재무상태표 계정이 어디 있습니까? qaysi biri moliyaviy holat to'g'risida hisobnomi bo'ladi? 3번 3 bo'ladi. aktiv. Aktiv bo'lganligi uchun. 자, 세금과 원가는 뭐예요? Demak, semka bu yerda soliq va kommunal to'lovlar xarajat bo'ladi. 대손상각비는 Va bu yerda yomon qarzlar xarajatlar xarajat. bo'lyapti. 임대료 Va ijara to'lovi ham 대자 들어가죠. D kelyapti bu yerda. 제가 대자 들어가면 대변이라 했죠. D bo'lgan bo'lsa sizlarga demak kredit bo'ladi deyotganligi 그리고 대변 계정은 va debiyondagi demak kredit tomondagi esa 나로 마시죠. daromad bo'ladi. 이런 식으로 해서 계정 과목 구분을 할 줄 아셔야 돼요. Mana shu usulda hisobnomalarni ajratishni bilishimiz kerak bo'ladi. 그래서 문제 풀면서 지금 그 개념을 이해한다 생각하세요. Savollarni bajarayotgan paytda ana shu tushunchalarni ham tushunib ketyapmiz. 자, 4번. 4-chi savol. 차기월로 마감할 수 없다 했죠. Demak, qaysi biri oldingi o'tkazish bilan tugash mumkin emas deyapti. 이게 3번이랑 비슷한 3 문제예요. bilan bir xil bo'lyapti savol. 다음 연도로 넘길 수 없다라는 뜻이죠. Kelasi yilga o'tkazish mumkin bo'lmagan degan ma'noni anglatyapti. 자, 3번은 넘길 수 있는이었고요. 3ta o'tkazish mumkin edi, 4번 넘길 수 4ta 없는이죠. esa o'tkazish mumkin emas degan bo'lyapti. 그러면 넘길 수 없는 건 일단 손익계산서 계정. Va demak bu demak daromad to'g'risida hisobotni 두 번째는 아까 1번 문제에 있었던 demak ikkinchi savoli bo'lgan 요런 재무상태표 계정 중에서 요 임시 계정 4개. demak 4ta vaqtincha hisobnomalari 그거가 이제 보기에 있는지 찾으시면 돼요. ana shulardan topsak bo'ladi. 자, 쭉 찾아보시면 Qidirib ko'radigan bo'lsak,
유형자산 처분 이익 보이시죠? Bu yerda moddiy aktivlarni tasarrufdan chiqarish bo'lyapti. 얘가 다로맛이잖아요. Bu ham daromad bo'ladi. 손익계산서 계정. Demak, daromad to'g'risidagi hisobotning qismi. 답이 4번인 거예요. Shuning uchun javobimiz to'g'ri bo'lyapti. 자, 그럼 당좌이금은요? Va bu yerda chek depozitlari aktiv. aktiv bo'ladi. 매입 채무는요? Bu yerda savdo kreditorlik qarzlari esa passiv. passiv bo'ladi. 매출 채권은 Savdo debitorlik qarzlari esa aktiv. aktiv bo'ladi. 이런 식으로 이제 구분만 할 줄 아는 Mana shu usulda demak ajratib bilishimiz kerak bo'ladi. 훈련을 해라. Demak, ajratishimiz, tushunishimiz kerak. 지금 계속 같은 유형입니다. Bular hammasi bir xil turdagi savollar bo'lyapti. 5번 보세요. 5-savolni ko'ramiz. 장부 마감 시 차기로 이월할 수 없다 하잖아요. Demak, hisob tugagandan keyin quyidagi hisoblardan qaysi biri oldinga o'tkazish mumkin emas deyilyapti. 내년으로 못 넘긴다. Demak, keyingi yilga o'tmaydi deyapti. 똑같아요. 얘도 이제 손익계산서 Bir xil 계정. bo'lyapti. Demak, daromad to'g'risidagi hisobot. 혹은 아까 위에서 봤었던 Tepadagi ko'rganimiz 재무상태표 계정 중에서도 moliya holat to'g'risidagi hisobotlar 임시 계정을 찾아라는 거죠. vaqtinchalik to'lovlar bordi. 자, 근데 여기서 답은요. Lekin bu yerdagi javobimiz 이자 비용이죠. foiz xarajatlar bo'lyapti. 왜냐면 이거 Chunki xarajat bo'lganligi uchun. 비용이니까. Xarajat bo'lganligi uchun. 자, 그다음에 1번 미지급 비용은 뭐냐? Bu yerdagi mijigib biyon bir bo'lgan bo'lsa, 이름이 좀 비슷하긴 한데. demak, nomi sal o'xshash bo'lsa ham, 여러분 미지급금 기억하시죠? biz bilamiz boshqa to'lanadigan to'lovlar, 여러분 미지급금이 뭐였어요? boshqa to'lanadigan to'lovlar, boshqa to'lanadigan hisoblar nima edi? 파시브. Passiv edi. 그럼 미지급 비용은 뭘까요? Ana endi boshqa to'lanadigan xarajatlar nima? 파시브. Bu ham passiv bo'ladi. 여러분 이렇게 생각해 보세요. Ana shu usulda yodlab olaylik. 여러분들은 이름을 보면 Misol uchun ismimizni ko'radigan bo'lsak, 성이 있고 이름이 있죠. bizda familiya va ism bor. 우즈벡도 성이 먼저 나오죠. O'zbekistonda ham birinchi familiya keladi. 얘네들의 그 성은 Bularning familiyasi 미지급이란 성이에요. mijigib bo'lyapti. 미지급이란 이름을 가지고 있는 사람들 Demak, 계정 mijigib 과목들은 degan nomga ega bo'lgan hisobnomlari 파시브라고 보시면 돼요. passiv deb ko'rishimiz kerak bo'ladi. 무슨 말인지 아시겠죠? Tushundik hammamiz? 여러분들의 성을 보면 Siz va bizni familiyamizni ko'radigan bo'lsak, 여러분들의 그 조상이 누군지 알 수 있잖아요. demak bizni ajdodlarimiz kimligini bilsak bo'ladi. 그러니까 미지급이란 성을 가지고 Demak, 있으면 mijigib degan familiyaga ega bo'lganlar 부채다. hammasi passiv deyiladi. 이렇게 기억하시면 Mana shu 쉽습니다. usulda osongina yodlab olamiz. 자, 그리고 선급금은요. Bu yerda avans to'lovini to'lash aktiv. aktiv bo'ladi. 선수금은 Avans to'lovini olish esa passiv. passiv bo'ladi. 그러니까 1번, 2번, 4번은 Bu yerda 1, 2 va 4 재무상태표 계정이에요. moliyaviy holat to'g'risidagi hisobotni hisobnomlar bo'lyapti. 우리 5번 문제에서 원하는 답은 Bizda 5-savolda so'ralayotgan narsa esa 지금 손익계산서 계정. demak daromad to'g'risidagi hisobotni hisobnomi bo'lyapti. 그래서 답은 3번. Shuning uchun javobimiz 3 bo'ldi. 지금 계속 비슷합니다. Va hammasi bundan keyin savol ham bir xil bo'lyapti. 자, 6번. 6-savol. 자, 계정 중에서 Quyidagi hisobnomlardan 차기로 이월이 되는이죠. qaysi biri oldinga o'tadi deyapti. 넘어간다는 뜻이죠. Kelasi yilga o'tadi degan ma'noda. 그러면은 재무상태표 계정입니다. Demak, moliyaviy holat to'g'risidagi hisobnomi. 그럼 여기 1, 2, 3, 4번에서 찾으시면 돼요. Bularning orasidan qidirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 우선 답은요. Javobimiz 3번이에요. 3 bo'lyapti. 헷갈리면 안 되는 거. Demak, chalkashmasligimiz kerak. 지금 이자라 토블 Bu 이거는 yerda ijara to'lovi degani 임차료라고 해서 하라자스로 배웠죠. buni xarajat deb o'rgangan bo'lishi mumkin. 근데 제가 아까 전에 그 계산 과목도 성이 있댔잖아요. Sizlar bilan salavval aytib o'tdik, demak hisobnomlarning ham familiyasi bor deb aytdik. Bu 아반스라는. yerda avans degan so'z kelyapti, 그럼 hisobnom. 얘는 Va bu yerdagi aktiv입니다. bu aktivga aylanadi. 뒤에 이름으로 너무 혼동하지 마세요. Demak, orqasida kelayotgan nomi bilan adashib chalkashmanglar. 항상 계산 과목은 성을 보세요. Har doim hisobnomlarni familiyasini oldingi qismiga ko'ringlar. 오케이. 그다음에 이자 수익은 Demak, foiz daromadlari 다로만. daromad bo'ladi. 대손상각비는 Demak, yomon qarzlar xarajatlar esa 하라죠. xarajat 이게 이렇게 참고로 보시면 되겠죠. va demak daromad xarajatda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 그다음 외환 차익은 Va bu yerda valyuta foydasi 이거는 이제 내가 외국 돈으로 인해서 이제 외환 차익이 생겼다. 환율 차이로. bu degani demak men chet el valyutasi bilan muomala qilganimda 뭐 그런 건데 나중에 또 분계가 나오면 더 아, 자세하게 알려드릴게요. bizda qandaydir shunga o'xshash jurnal kirishib kelganda tushuntirib o'tamiz. 자, 포이다. Foyda degan narsa 이것도 다로맛입니다. bu ham daromad bo'ladi. 이런 식으로 답을 찾으시면 돼요. Mana shu usulda javobni topsak bo'ladi. 지금은 너무 깊게 생각하지 말고 Hozir juda ham chuqur o'ylamasdan 제가 수업 중에 알려드리는 biz dars davomida o'rgatgan 구분하는 방법들 demak ajratib olish usullarini 그런 것들 위주로 공부하세요. mana shular bilan foydalanib o'rganamiz. 자,
자, 이제 7번. 7-chi savol. 7번은 아예 손익계산서라는 말을 해주고 있죠. Bu yerda 7-chi savolda daromad to'g'risidagi hisobot deb aytilyapti. 근데 또 아닌 것은이라고 Va 하죠. hisobnomi emas deb so'rayapti. 그러면 Demak, 재무상태표 계좌. moliyaviy holat to'g'risidagi hisobotni, hisobnomani qidiramiz ekan. 찾으면 되겠죠. Topsak bo'ldi. 자, 결론적으로 답은 1번이고요. Va buni javobi 1 bo'ladi. 이것도 이름을 보시면 Buni javobini ko'rgan bo'lsak, 뒤에 다로맛이 있어서 orqasida daromad degan so'z bor. 이거 다로맛 아닌가요? 라고 할 수 Buni 있는데 daromad emasmi deb o'ylamasligimiz kerak bo'ladi. 아니고요. Daromad emas. 성을 보세요. Bu yerda familiyasini ko'rgan bo'lsak, 미수거든요. misu degani kelyapti, to'lanmagan, to'planmagan. 우리가 미수금이라는 거 배웠죠. Eslarda bo'lsa misugum o'rgangan edik. 그러니까 미수금은 aktiv 파시브 뭐였어요? Misugum nima edi? Aktiv, passiv, aktiv였거든요. aktiv edi. 그러니까 성이 중요하다. Demak familiyasi muhim bo'lyapti. 여기서 얘는 이제 aktiv입니다. Bu ham aktiv bo'lyapti shuning uchun. 그 다음에 이자 수익은 Bu yerda foiz daromadlari, 다로마, daromad, 대손상각비는 yana yomon qarzlar esa 하라자, xarajatga aylanyapti. 그다음 처분 손실 Va oddiy aktivlarni tasarrufdan chiqarish zarar, 얘는 bu ham 하라자. xarajat bo'lyapti. 지금 우리가 7문제까지 풀었잖아요. Sizlar bilan 7 savolni ko'rdik 이제 어떤 식으로 구분했는지를 감을 잡으셔야 돼. va qanday ajratganligimizni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi.